Binodagi Lada avtosalonga keldim. Boshidan Xudo xohlasa to'liq obzor qilib ko'rsataman. Agar qiziq bo'lsa, mashinalarni ham bir-bir obzor qilaman agar sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa. Qani unda boshladik. Mana taxlanib turibdi har xilida mashinalar. Qani ketdik. Binodagi avtosalondami? Mana mashinalarni bemalol qaysi qiziq sizlarga? Obzor qilib ko'rsataman. Ketdik. Birinchi bir aylantirib ko'rsam, keyin narxlar bilan ham tanishtiraman. Mana bu mashina. Xo'p. Mana ko'ramiz, 169 million 900 ming so'm pul. Lekin hozir shunchaki ko'rsa, agar nima bo'lsa bir-bir obzor ham qilamiz. Lada Vesta Cross ekan bu. Hop, bu nasıl? Lada Vesta'nın özü. Hop. Bana bu nasıl? Bu yan Lada Vesta Cross. Bana bu sizlere kubrak kıza boza gerek. Lada Vesta Sport. Mana shuni ko'ramiz. Chiqarib bilan. Mana salon 183 million 900 ming so'm ekan. Keyin Lada Vesta Cross X-Ray buni markasi dizayniga gap yo'q hammasi. Men haydab ko'rmaganman, lekin mana bu o'zimizda eski o'sha Ladamiz. Nech pul ekan narxi? 145 million 660 ming so'm. Bu ham yangilangan versiyasi. Endi narxlar bilan tanishamiz. Bu yerda mashin turlari ham ko'p ekan. Men bir boshidan aytib boraman endi qiziqadiganlar uchun. Xo'p, mana bu Lada Vesta Cross. 4 ta pozitsiyadan iborat. Narxlari shu mana shu mashinda birinchi eng lyuks birinchi pozitsiyasi 145 million 900 ming so'm. Keyin ikkinchi pozitsiya komfort ekan. 159 million 900 ming so'm. 3-chi pozitsiyasi lyuks multimedia 166 million 900 ming so'm. Keyin lyuks prestij 169 million 900 ming so'm turadi. Mana bu hozirgisi eng oxirgi pozitsiyasi. Xo'p, bu bo'ldi. Keyingisiga o'tamiz. Mana bu mashin. Bu nima ekan bu? Lada Vesta'nın özü. Bu 9 ta pozitsiyasi bor ekan buni.
En arzani 117 milyon 900 bin so'm. En qimmati 158 milyon 900 bin so'm. Xo'p, bunisi 123 milyon 900 bin so'm. Qaysi pozitsiya ekan mana shu mashina? 2-chi pozitsiya esa ekan mana bu. Hozirgi turganim 2-chi pozitsiya mashina Lada Vista'ni. Endi keyingisiga o'tamiz. Xo'p. Bunisi Lada Vesta SV Cross ekan. Narxlari hozir ko'rsataman. Hozir. 6 ta pozitsiyadan iborat. Eng arzoni Comfort 130 million 900 ming so'm. Eng qimmati 162 million 900 ming so'm. Narx turadi. Endi bunisiga o'tamiz. Engilavniga turgani. Sport. Vesta Sport. Sportivni mashinalarga qiziqadiganlarga juda ham mos. Bu bitta ekan. 183 million 900 ming so'm narxi. Tortishi ham zo'r bo'lsa kerak, buni test drive qilib ko'rsa juda zo'r bo'lardi-da. Xo'p, endi bunisiga o'tamiz. Qaysi ekan markaz? Lekin bunchalik ko'p markazi bor deb o'ylamagandim. Ha, bu Lada Vesta X-Ray Cross ekan. Bu mashinani 5 ta pozitsiyasi bor. Narxlari eng arzoni Classic Optima 141 million 900 ming so'm. Eng qimmati 174 million 900 ming so'm. Pozitsiyalariga qarab narxlar o'zgaradi. Endi bunisini ko'ramiz. Hop, bu Lada X-Ray. Xo'p. 5 ta pozitsiyada qancha bu? 3 ta pozitsiya bor ekan bu mashinada. Lada X-Ray'da. Xo'p. Birinchi pozitsiyasi Comfort 129 million 900 ming so'm. İkinci pozitsiyasi 141 million 900 ming. Üçüncü pozitsiyasi Lux Prestige 152 million 200 ming so'm narx belgilangan ekan bunda. Endi hozir men faqat narxlari bilan tanishtiryapman sizlarni. Bu obzor alohida bo'ladi, xudo xohlasa. Endi mana bu bilan ham tanishtiray. Bularda bu ana o'zlaring biladiganlarda buni narxi 138 milyon 760 min so'm. Birinchi pozitsiyasi 3 ta pozitsiya ekan bu. Uchinchi pozitsiyasi 145 milyon 660 min so'm turadi. Keyin mana tashqarida ham mashinalar ko'p. Motorol, motosikl hammasi bor. Biz ko'ramiz joylarni. Bemalol. Xo'p, tashqariga chiqamiz. Nimalar bor bu yerda? Mashin ko'p. Manzil Denovda joylashgan. Mana bu yangi domlar qurilgan-ku. O'zi bitta bor o'z Denovda avtosalon. Ana boshladik bunda. Bu Patriot mashina. Narxini aytadigan bo'lsam 162 milyon so'm ekan. Keyin yana bir narsani eslatib o'tay. Bular faqatgina kelib naqd olib ketishga emas. Xohlasanglar 3 yillik leasing bo'ladi. Boshiga to'lov bor va 3 yilga bo'lib o'sha o'zgarmasdan kredit emas, yana qaytarib aytay, leasing bo'ladi. Leasingda to'lash mumkin bemalol. Shunga qarab kelib ko'rasizlar, leasingda iloji bor ekan 3 yillik. Yana kredit emas, foiz emas, o'zgarmas naqd pul. Bu 7 mesdan. Ha. Bu gazel avtobusga o'xshagan furgon, narxi 244 million so'm. Buni hammasini lizing qilib gaplashish mumkin. Boshidan kamroq pul to'lab,
3 yil davomida to'laysizlar. Bunisi bu gazel ham mana mestasi joylari mana 3 ta bu yerda, keyin yana mana bu yerda joy bor. Orqasi bu 211 million so'm narx ekan. Keyin mana bu motorollar bor ekan bu yerda. Menga yo'qdi mana shu. Mana bunisi yo'qdi. Usti yopiq. Xo'p, narxlarini aytib o'taman. Mana bunisi Muravey 22 million so'm. Xo'p, endi bunisini ko'ramiz. Mana shunisi labona qilgan ishni qila oladi bemalol. Narxi 26,5 million so'm ekan. Xo'p. Uchinchisi qandaydir qimmat ekan menimcha, bulardan ko'ra farqi bor mana. Bu 27 million so'm. Motorda farqi bormi? Yurishidami, balonlaridami? Bilmadim, lekin qimmatroq ekan. Xo'p. Men ko'rsatmoqchi bo'lganlarim shu edi. O'zlaring kelib yana ko'rib nima qilasizlar, bu hozir oxirida bu hamma narxlarini qo'yib chiqa rasmini qo'yaman, bemalol ko'rasizlar. Leasingda qanaqa bo'ladi, boshida 25% to'lovini qilib qolganini 3 yilga to'laysizlar. Bemalol ish qilib ularini rasmini qo'yib qo'yaman, telefon raqamini ham qo'yaman. Telefon qilib bemalol so'raysizlar. Tanishamiz leasingdagi. Leasing berish mana bu mashin X-Ray. Mana pozitsiyalari motor 1.6 ekan, 3 ta pozitsiya narxi va o'sha narxda 25% ni to'laysizlar. Mana bu o'sha 25% mana. Keyin o'shani qolgan summani 3 yil davomida leasing qilib to'lab berasizlar nomer xarajati ichida. Xo'p, Lada X-Ray mana ko'rishingiz mumkin narxlari mana 25% bir xildiki, 35% boshidan to'lash kerak. O'sha 35% dagi narxi va bu ham shu 3 yil davomida to'lanadi. Largus. Larguslarni ko'rsatmadi mana narxlari. Bemalol ko'rishingiz mumkin. 15% ekan boshidan to'lov, bu juda ham qulay. Narxi misol mana bitta Largusni oladigan bo'lsak 124 million 900 ming so'm. 15% ni to'laysiz boshidan, 33 million to'lab olib ketasiz mashinani nomeri bilan birga. Va qolgan summani 3 yil davomida to'laysiz. Oyma-oy. Xo'p. Bularni endi ko'rsatay. Mana shunday qolgani ham shunday davom etadi. Xo'p, endi bunisiga o'tamiz. Bu ham xuddi shunaqa. Mana Lada'ning eng oddiy varianti. Boshidan 25% to'lov. Mana shu 25% narxi. Qolgan bu ham 3 yillik to'lanadi. Lada Vesta Sport 1.8 motor. Bu ham 25% to'laysiz, 67 million so'm. Qolgan yana 3 yil davomida to'lanadi. Xo'p, keyin mana bular bor. Gazel Next. Qarang. Gazel Next bortida. Xo'p, nima deydi? Nomi, modeli. Mana 3 o'rindiqlik bor, 7 kishilik bor, 3 kishiligi bor. Keyin nimasi bor mana? Bular ham xuddi shunaqa. 193 million, 196, 211 million so'm. Keyin furgon. Furgonlik Gazel Next. Bu ham mana 226, 247 million so'm. Avtobus varianti bor. Birinchi ko'rsatdim-ku boya, 16 ta o'rin, 19 o'rindiqlik, 244 million. Furgon Gazel Next, mana bu furgonliklar bor, 231 million 500 ming so'm. Va Gazel Business. Mana bemalol ko'rib narxlarini ko'ryapsizlar. Furgon. Bular ham xuddi shunaqa. Nima bo'ladi? Leasing qilish mumkin. 3 yillik leasing qiladi.
Xo'p, endi xudo xohlasa bundan keyin birinchi mana shuni abzor qilamiz.